Assalomu alaykum, xayrli kun. Juda ko'pchilik bizni kuzatuvchilarimiz, ayniqsa mana shu Telegramdagilar o'zini muammolarini shunday bir yozyapti, ayollar dardini kim aytishga, kim o'zlariga e'lon qilyapti. Masalan, meni erim menga e'tiborsiz, bolalariga qaramaydi, boshqa deb bitta siyosiy, ikkinchisi, voy, sizning eringiz meni erim oldi hech nima emas ekan, deb turib doston qilib yozyapti. Va bir dunyo muammosini yozibdir, mana shunga yechim bering Tohir Joysonov deyapti. Va holanki men sehrgar emasman. Lekin men mana shu muammolardan kelib chiqqan holatda, ya'ni bitta narsani bugun sizlarga bir tushuntirib bermoqchiman, hech narsa tasodifiy bo'lmasligini. Hech narsa o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Va mana shu bizga kelgan, bizga yo'llangan savollardan kelib chiqqan holatda men bugun hech narsa tasodif bo'lmaydi nomli bepul g'irt tekinga bepul dars berishni xohladim. Va mana bu darsimiz haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib o'tib ketay, ya'ni nimalar haqida gaplashamiz. Shuba agar sizga ma'qul keladigan bo'lsa, ko'rishingiz mumkin. Birinchisi, tasodif o'zi nima va tasodifga aldanganlar kimlar? Bular haqida gaplashamiz. Ikkinchisi, nimaga siz aynan mana shu turmush o'rtog'i bilan, hozirgi yashayotgan turmush o'rtog'ingiz bilan yashayapsiz yoki mana shu insonga turmushga chiqdingiz? Bu ham tasodifmi yoki bo'lmasa sizni noto'g'ri tanlovingizmi? Bu qattan kelib chiqqan holatda bunday bo'lyapti. Bular haqida gaplashamiz. Uchinchisi, hozirgi siz yashab kelayotgan, siz qoniqmayotgan, siz zerikkan hayotingizni o'zi asli sizga foyda berayotganini bilarmidingiz? Qanaqasiga? Shunaqa qiyinchilik ham foyda beradimi? Beradi. Buni dars davomida batafsil tushuntiraman, nima foyda berishligini. Ya'ni nima foyda emas, qanday foyda berishi mumkinligini. To'rtinchisi, hammasi o'zi asli nimadan boshlangan? Nimadan boshlanganki sizning hayotingiz mana shu darajaga kelib qolyapti? Va oxirgisi esa peshona, taqdir deb qo'ydi. Bular o'zi nima? Ruhni o'zi qanaqa ssenariy asosida bu dunyoga keladi? Xullas, pulga ham kerak bo'lsa topib bo'lolmaydigan bilimlar bilan ulashmoqchiman. Bugun soat kechki soat 20:00 da mana shu YouTube kanalimizda bo'ladi. Prime efir. Podpisatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lasiz. Bugun 13-dekabr. Hech qanaqa zaps qilinib olinmaydi. Olinadi, tashlab berilmaydi. Ochib ham berilmaydi. Ochiq dasturda bo'ladi. Qanchasini ovozingiz, ovoldingiz bo'lmasam yo'q. Shunga kelishamiz. Chunki buni o'ziga yarasha yetarli sabablari bor. Qiziq bo'lsa, telefoningizni, internetingizni, yana nima, zaryadkalaringizni ham yo'g'ini tayyorlab, darsda o'tirib ko'rishingiz mumkin. Va bepul darsimizdan ham ancha foydalarini olib, hayotingizni yaxshilash imkoniyatiga egasiz. Ma'qul bo'lsa, ma'qul deb qoldiring kommentariyada va kechki soat 20:00 da yana apros ham o'tkazamiz. Agar 20:00 da bo'lmasa, 20:30 yoki 21 da ham bo'lishi mumkin har ehtimolga qarshi. Sababi ko'pchilik ras shunaqa saqlab qola olmaymizmi? Bo'lmasa jiddiy kechiktirib bering deganlar ham bo'ldi. Shunga qarab, lekin albatta inshaalloh bugun bo'ladi. Ko'rishguncha.